Ha, jonim, san aytgan hamma narsani bajaraman. Og'abek aka, to'ydan keyin kirlaringizni man yuvmaymanmi? Nimalar deb tashlayapsan san? Man hatto o'zimni носки mni o'zim yuvaman, jonim. Ha, jonim. Ha, aytganingdek bo'lar hammasi. Opa, mana buni ham yuvavering. Xo'p. Yaxshilab yuv. Qala, sovundir. O'qatib qo'yaman men seni kallangga qanaqa kir yuvish kerakligini. Tushundingmi? Voy, sal sekinroq. Yechmana paypoqni. Kirini qara, qotib yotibdi. Mol. Menga kir otasan? Yo, tez tez. Yaxshilab yuv, ur sovundir. Sovundir. Asalchi ham Og'abekni o'zi qilaveradi sizga, xo'p? Aylanay. Haftada necha marta cho'milasiz? Voy, san nimalar deyapsan? Man kuniga 2 marta cho'milaman. Har xil atirlardan ishlataman. Dolce Gabbana, Fendi Ferski, Vitaliano degan atirlar bilasanmi san? Ana shunaqa atirlardan ishlataman man. To'g'ri gapir. Mehndi laga ke rakhna. Opajonim, Shohruxxonga o'xshamanmi? Ha, quyib qo'yganda Shohruxxonni o'zi bo'libsan. Faqat qo'ltig'i achigan variant. Og'rimagan boshimga oltin sirg'a yorig'i. Tur yo'qol bu yerdan qo'ltig'ingga, sassiq. Og'zingga seni. Hop, Sassiq bijivol. Qizlar daldiysan yana shu holingga. Mana sizga. Jon, qayerda ishlaysiz? Hech aytmagansiz. San nimalar deb tashlayapsan yana? Ha? Mana shunaqangi движения larim bor, sani xayolingga ikki dunyoga ham kelmaydi, bilasanmi shuni? Расход larimni ham ko'tarasizmi, jonim? Расход laringni umuman o'ylama, hamma narsangni ko'taraman. Yaqinda opamga ham befoyda olib berdim, bilasanmi shuni? Endi chichvording uka. Qizim ishonmaydi endi bu gapingga. Lo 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 lo. Lo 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 lo.